Oyog'imiz ostidagi o'zi arzon, qiymati qimmat o'simlik расторопша haqida ma'lumot beraman. Virusli gepatit, alkogoldan zaharlanish, jigarni yog' bosishi, jigar sirrozi, jigar yallig'lanishi kabi kasalliklarning tabiiy davosi bo'lmish расторопша jigar orqali qonni ham yaxshi tozalaydi. Tarkibidagi silimarin moddasi bilan jigar to'qimalarini qayta tiklash xususiyatiga ega. Oq karrak, qushqo'nmas deb ham nomlanuvchi bu xazina vitaminlar kompleksi hisoblanadi. Tabobatda asosan urug'lari ishlatiladi. Jigar kasalliklarining xavflilik darajasiga qarab urug'ining damlamasi, kukuni, asalli qorishmasi, bo'tqasidan foydalanish mumkin. Расторопша ning bir choy qoshiq urug' kukunini sharbatlarga, sutga, salatlarga qo'shib muntazam iste'mol qilib turish mumkin. Damlamasini tayyorlash uchun esa bir osh qoshiq urug'ini 200 gramm qaynoq suvda 2-3 soat damlab, ikki mahal ovqatdan oldin ichiladi. Bu ichimlik immunitetni ko'tarib, safro chiqishini ham kuchaytiradi. Tabiatni seving, tabobat bilan davolanishni o'rganing. Menga obuna bo'lishni esa unutmang.